Bizde oylanı buzuluşu degen narsa köpayib ketdi. Oylanı buzuluşu degen narsa ayniqsa yosh oilalar, yangi qurilayotgan oilalar, yangi qurilayotgan turmushlarni buzuluşligi bemalol bo'lib qoldi. Ota-onasi o'zi ham sababchi bo'lyapti. Biz shu yerda o'tirgan odamlar yo eshitayotgan odamlar o'zimizni, qo'shnimizni, farzandimizni, bilgan bilmagan odamlarimizni oilasini buzuluşiga sababchi bo'lmaylik. Balki oilasini birlashishiga sababchi bo'lishimiz kerak. Ba'zi odamlar oilalarini buzuluşiga sababchi bo'ladi. Ba'zi odamlar o'sha oila yashab, turmush qurib, yana davom etishligiga nima bo'ladi? Sababchi bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir rivoyat qilingan hadis bor ekan. Hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, hadisning nomi shaytonlarning majlisi deb nomlanadi. Ba'zi bir hadislarga Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday nomlarni, ismlarni qo'ygan ekan. Shaytonlarning jamlanishi, shaytonlarning majlisi deb Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan ekan. Kunlarning birida yoki har kuni inna shaytona yoki innal iblisa yada'u kursiyahu alal ma dedi. Iblis o'zini kursisini suvni ustiga qo'yadi dedi. Summa yad'u, so'ngra qo'lidagi ishchilarini hammasini chaqirar ekan. Mana bizni ishchilarimiz bo'lsa qo'limizda, mana doktorxonaga borsanglar 5 minutga deydi, 5 minut har kuni ertalab majlis. Maktabga borsangiz dushanba kunida bir haftada bir yoki yana kerak bo'lgan paytda majlis. Umuman boshchi odam, direktor odam, rais bo'lib turgan katta odamlar qo'lidagi ishchilarga majlis o'tkazib ko'rsatmalarni ko'rsatib turadi. Mana unday qilasizlar, mana unday qilmaysizlar deb. Shayton shu safar majlisga qo'lida bir toj ko'tarib kelar ekan. Katta toj. Va shaytonning kayfiyati buzuq. O'sha kuni. O'sha shaytonning kayfiyati bitta holatda ko'tariladi. Qachon inson farzandlari gunoh qilsa shayton mazza qiladi. Qachon odamlar namoz o'qisa, roza tutsa, ehson qilsa, yaxshilik qilsa, bir ibodat bilan mashg'ul bo'lsa shaytonning kayfiyati buzilib, achchig'i chiqib qoladi, g'azabi chiqadi. Va o'sha joyga shayton kursisini qo'ygandan keyin hamma odamlarini, shaytonlarini yig'ib jamlab majlisni boshlar ekanki va aytar ekan, "Bugun men sizlarga bir sovg'a tayyorlab qo'ydim. Kim mana shu sovg'aga loyiq bo'lsa, mana u sovg'a, toj. Shuni men beraman." Insarifu deydi ekan, "Tarqalinglar. Qani bir kechga xizmat qilib, xizmatdan qaytib kelgandan keyin menga bir atchot deydimi, shuni topshirasizlar. Qilgan ishlaringning natijasini menga aytib berasizlar" deb ertalabda hammasini ishga jo'natar ekan. Ulamolarimiz aytadiki, shayton yalqov bo'lmaydi. Biz odamzod yalqovmiz, namozga yalqovmiz, ba'zan boshqa amallarga yalqovmiz, ammo shayton umuman yalqovchilik qilmar ekan. Hammasi tarqalib ketib, amallarini bajarib, ishlarini bitirgandan keyin shayton majlisini ikkinchi bo'limini kechga payt o'tkazar ekan, kech bo'lganda. Hammalar yig'iladi, jamlanib to'planishgandan keyin kim bo'ladigan bir ish qildi, meni aytib bir juda yomon ish qilganligi to'g'risida menga aytsin, men xursand bo'layin deb qo'limdagi mana bu tojni berayin deb shayton aytar ekan. Shaytonlarning ichida bitta kattasi qo'lini ko'tarib fayazkuru zamba kaza va kaza deydi hadisda. Qaysi gunoh kelganligi aytilmagan va gunohi kabira deb aytilgan. Shuning uchun ulamolarimiz aytadi, xohlagan gunohni qo'ying o'sha joyga deydi. Birinchi shayton turib aytar ekan, "Men mana u bir oilaga borib, otasi bilan onasi bilan teskari qildim. Shu darajaga bordiki, otasini o'ldirdi." Desa, "Sen hech narsa qilmabsan" deydi. "Arzugulik ish qilmabsan, senga berilmaydi" deb uni chekaga surar ekan. Ikkinchi shayton, "Sen nima qilding?" "Men qo'shnini yerini oldirib berdim. O'tgan yili bir qarich jiluvdi, bu yil bir qarich jildi. Qo'shnisi begamroq ekan, bir metr jildi, o'rtada ancha urush bo'ldi, to'polon bo'ldi, hamma aralashdi. Qo'shnini yeri bu yoqqa o'tdi. Ikkalasi bir-biriga teskari bo'ldi, sen aytarlik ish qilmabsan" der ekan. Uchinchisi, "Sen nima qilding?" desa, "Shunga o'xshagan aroq ichirdim,
mas kıldım, köçede kaldı, unday boldu, bunday boldu. Ahırı iple büyün tapıp vardı deyken. Sen ayterlik iş kılamapsan deyip şeytanın gazabı çıkışını başlar eken. Gazabı çıkkanda bir şeytanlarını içi de en küçük şeytan uvatça men hem gapirsem meylimi deyip kol götürer eken. Meyli gapir, sen nime iş kıldırdın bugün? Adamlar gibi bağırıp kaysı tarafından buzdun. Degen de haligi kichkina shayton vachcha aytar ekanki, erni vasvasa qildim, ayolni vasvasa qildim, bir biriga yomon ko'rsatdim, ayib taraflarini aytdirdim, yaxshi taraflarini yashirdim, uni g'azabi chiqdi, buni g'azabi chiqdi, urush bo'ldi, to'polon bo'ldi. Oxirida er xotiniga qarab uch taloqni berdi dedi. Deganda kursida o'tirgan shayton o'rnidan turib ketar ekan, ma'lumotni xabarni eshitib xursand bo'lganligidan. Sözünü bir kaytar, nima dedin? Sen şunçalik uruş oldu, yakında uylangan adı özleri. Ha, kendi mi kıldın? Talak degen sözde aittirdim, acırap ketti, bu oldu. Orundan turup, şeytanlarını kattası, koluge boyagi, savganı alıp, ni'me ent, ve ente ent dedigen, sen kandayam zor şeytansan, sen menge okşugen şeytansan egen, geleceğe de katta şeytan bulup yetişesem. Mana senga toj deb qo'lidagi tojni haligi shaytonga kiydirib qo'yar ekan. Bizda savol tug'iladi. Nima sababdan otasini o'ldirsa, qo'shnisi bilan urushtursa, zino qilsa, aroq ichsa shayton indamayapti. Uchalasi, to'ralasi hozir biz zikr qilgan narsalar gunohi kabira. Nima sababdan bizi shariatimizda halol bo'lgan taloqni aytsa shayton xursand bo'lyapti? Nima sababdan? Ular günah kabira. Talak aytishlik erkek kişinin hakkı dese, şeytan şunçalik usta bo'lib ketgan, günahdan keyingi keladigan günahlarga hareket kılıyor. Araq içse ertege tavba kılar. Birovni hakkını olgan bo'lsa, özge keladi keçiresiz, men size hakkınızı alpan deyip kaytarıp beredi. Talak sözü çıkkandan keyin kaytıp ornagi kemeydi. Keçesi ekkideyem, kündüzüyem, band bo'lsangiz ham, bir joydaman desangiz ham, telefon qilib domla taloq deb qo'ydim, nima qilay deydi. Biladi o'zi hammasi. Bizning mazhabimizda mos odam ayoliga kelib taloq desa ham tushadi. Imom Azam Abu Hanifa mazhabida. Shuni aytibdi shayton. Ayoliga taloq berdiribsan, mana ko'rib qo'yinglar. Eng katta ish ayoliga taloq berdirish bo'pti. Orqasidan er noto'g'ri yo'lga ketadi. Ayol noto'g'ri yo'lga ketadi. Ve farzandlar yetim bo'ladi. Hammasi bir-biriga günahlar katta ishlikni boshlaydi. Shuning uchun taloq degan narsa bizda mumkin emas. 6 oyda 10 mingta nikoh o'qilib, 4678 tasi ajrashib ketibdi. 45%, 48%, 50% degan gap. Ikkita oilani bittasi buzilib ketyapti. Hurmatli ota-onalar, aka-ukalar, jo'ralar, mahallani oqsoqollari, biz asosiy bolalarga to'y qilayotganda falonchini aytdingmi? Stonchini aytdingmi? Powerni yaxshisini aytgin, 10 ta mashina chiqsin, mebelni rangi bilan gilamni rangi bir xil bo'lsin, dasturxonda kamchilik bo'lmasin deb hammamiz harakat qilamiz. Erkak kishi kiyobolani tarbiyasi qanday bo'ldi deb surishtirmayapti ko'pchilik. Kelinchak kimi qizi olinyapti deb surishtirmayapti ko'pchilik. Ikkita oilani bittasi buzilib ketaversa shayton to'y qilyapti, biz bilan bir xil bo'lib. Eng yomon narsa va shaytonga eng yoqimli narsa mo'min musulmonlardan bo'lgan bir oilani ajrab ketishligi. Shuning uchun birodarlar, bu mavzuimiz davom bor inshaalloh. Ota-ona bo'lsak, qayna-qaynota bo'lsak, katta odam bo'lsak, jo'ra bo'lsak, do'st-yor birodar bo'lsak, ayolim shunday qilyapti desa ayting, ayol kishini biz hali huru-inlarga uylanganimiz yo'q, ular jannatda bo'ladi, kamchiligi bo'lmaydi. O'zimiz ham hali jannatga kirganimiz yo'q, o'zimizda ham kamchilik bor, ayollarimizda ham kamchilik bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, ayolinglarda bir kamchilik ko'rsanglar, yaxshilik tarafi bilan yopib qo'yinglar dedi. Ayolingizda kamchilik ko'ryapsizmi? Yaxshilik tarafini eslangda yashiring. Lekin kichkina bo'lar bo'lmas narsalarga oilalar buzilib ketaversa, buzilgan oila ham, buzilishga sababchi bo'lgan insonlar ham javobgar bo'lib qolar ekan. Vallohu alam. Subhana rabbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Walhamdulillahi robbil alamin.